quyidagi funksiyalardan qaysi biri toq? Berilgan funksiyalarning ichidan qaysi biri toq ekanligini aniqlaymiz. Quyidagi funksiyani ko'raylik. Ya'ni juftmi toqmi yoki ikkalasi ham emasmi? Aniqlaymiz. Buning uchun f minus x ni ko'ramiz. X ni o'rniga minus x yozamiz. Bu holda tangens minus x bir kosinus minus x minus minus x ning kubini hosil qilamiz. Teng. Buni surati minus tangens x ga teng. Makhraji kosinus x ga teng. Minus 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 x kubga teng minus bilan. Demak, plus x kub hosil bo'ladi. Buni ham minusni qavsdan tashqariga chiqarsak, bu holda tangens x taqsim kosinus x minus x kub ni hosil qilamiz. Teng minus berilgan funksiya. E'tibor taqqoslaydigan bo'lsak, berilgan funksiya. Ya'ni minus fx ga teng ekan. Shunday qilib f minus x minus fx ga teng. Bu funksiyaning bu funksiya uchun agar x uning aniqlanish sohasiga tegishli bo'lsa, bu holda minus x ham uni aniqlanish sohasiga tegishli bo'ladi. Buni tekshirish qiyin emas. Agar cosinus x 0 ga teng bo'lmasa, bu degani cosinus x 0 ga teng bo'lmasa, u holda cosinus minus x ham 0 ga teng bo'lmaydi. Chunki cosinus minus x cosinus x ga teng. Shu sababli bu shart bajariladi. Demak, funksiya toq bo'lishining ikkita sharti ham bajarilyapti. Endi berilgan funksiya toq funksiya ekan. Va keyingi funksiyalarni ham kelinglar tekshirib ko'raylik. Juft funksiya bo'ladimi, toq funksiya bo'ladimi yoki har ikkalasi ham emasmi? Mana bu funksiyada bo'lsa f minus x ni ko'ramiz. Bu yerda ham agar x aniqlanish sohasiga tegishli bo'lsa, minus x ham tegishli. Demak, qolganlarida ham xuddi shunday. Endi faqat ikkinchi shartni tekshiramiz. Ya'ni f minus x ni topamiz. X ni o'rniga minus x yozsak, sinus kvadrat minus x hosil bo'ladi. Makhrajda kotangens kvadrat minus x hosil bo'ladi. Suratida minus sinus x ning kvadrati minus kotangens x ning kvadrati surati sinus kvadrat x taqsim kotangens kvadrat x. Bu berilgan funksiyaga teng. Demak, berilgan funksiya juft funksiya ekan. Navbatdagi misol sizlarga ko'ramiz. F minus x teng tangens 4-chi darajada minus x. Bu ham teng. Minus tangens minus x minus tangens x ga teng. 4-chi darajani bir qo'yamiz. Bu tangens 4-chi darajada x ga teng. Bu berilgan funksiya. Demak, f minus x fx ga teng bo'ldi. Demak, mana bu funksiya ham juft funksiya ekan. Endi navbatdagi funksiya, mana bu funksiyaga o'tamiz. Dasa yana f minus x ni hisoblaymiz. Kosinus minus x minus x ning 4-chi darajasi kosinus juft funksiya edi, biz bilamiz. Kosinus x ga teng, makhraji x darajasi 4. Demak, bu yana berilgan funksiyaga teng bo'ldi. Bu degani mana bu funksiya juft funksiya ekan. Endi navbatdagi funksiya y yana f minus x ni hisoblaymiz. 1 minus sinus minus x ning kvadrati, mana bu yerda minusni oldinga chiqaramiz, plus bo'lib ketadi, ning kvadrati hosil bo'ladi. Mana bu funksiyani hosil qildik. Bu funksiya berilgan funksiyaga teng emas. Ya'ni bu berilgan funksiya 1 minus sinus x ning kvadratiga ham teng emas. Buni minusligiga ham teng emas. Bunisiga ham teng emas, bunga ham teng emas. Ya'ni fx ga ham teng emas. Bu
Minus fx ham teng emas. Teng emas. Demak bu funksiya juft ham emas, tog' ham emas bo'lgan funksiya ekan. Har ikkalasi ham emas.